Assalomu alaykum hammaga. Kimyo akademiyasiga xush kelibsiz. Bugungi birinchi darsimiz kimyo fani haqida bo'ladi. Demak, kimyo fani va kimyoga kirish deb nomlanadi. Birinchi, kimyo o'zi qanday fan? Demak, kimyo. Kimyo bu moddalar haqidagi fan. Demak, yozib olamiz, moddalar. Moddalarni o'rganadi. Kimyo fanining predmeti bu modda, tabiiy va sintetik moddalar bor tabiatda. Ya'ni tabiiy moddalar bu tabiatda uchraydigan moddalar, sintetik moddalar esa tabiatda uchramaydi. Kimyoviy yo'l bilan hosil qilinadigan moddalar sintetik moddalar hisoblanadi. Demak, kimyo moddalar, moddalarning xossalari, demak, moddalarning xossalari va bir-biriga aylanishini o'rganadigan fan. Bir-biriga aylanishini o'rganadigan fan. Demak, kimyo fanining predmeti haqida gaplashib oldik. Endi moddalarning xossalari haqida gaplashamiz. Moddalarda qanday xossalar bor? Kimyoviy xossalar bor va fizik xossalar bor. Moddalarni xossalarini ikkiga ajratamiz. Demak, moddalarni fizik xossalariga misol qilib, yozish mumkinki, agregat holat. Ya'ni qattiq, suyuq, gaz holatlarida bo'ladi moddalar. Agregat holat bu moddalar fizik xossasi hisoblanadi va rang moddalarni rangi, demak, hidi, ta'mi bo'ladi. Mana shu, demak, xossalar moddalarni fizik xossalari hisoblanadi va qaynash temperaturasi, demak, qaynash temperatura, suyuqlanish, va qaynash temperaturalari ham moddalarni fizik xossalari hisoblanadi. Endi moddalarning kimyoviy xossalari haqida gaplashadigan bo'lsak, kimyoviy xossa. Demak, bir moddani boshqa bir moddaga aylanish xususiyati bu moddaning kimyoviy xususiyati hisoblanadi. Demak, boshqa bir moddaga aylanish xususiyati deb yozib qo'yaman. Boshqa bir moddaga aylanishi. Demak, moddalarni fizik va kimyoviy xossalari haqida gaplashib oldik. Endi fizik jarayon va kimyoviy jarayon degan tushunchalarimiz bor. Bu ikkala tushuncha nimani anglatishini bilib olishimiz kerak. Demak, fizik jarayon hamda kimyoviy jarayon. Fizik jarayon bu moddaning shakli, ko'rinishi o'zgaradi, lekin moddaning tarkibi o'zgarmaydi. Tarkib o'zgarmasdan qoladi. Demak, fizik jarayon bu shakl va ko'rinishni o'zgarishi. Lekin tarkib o'zgarmaydi. Demak, tarkib o'zgarishga uchramaydi. Tarkib o'zgarmasdan qoladi. Demak, tarkib o'zgarmasdan moddaning shakli, holati, ya'ni agregat holati o'zgarishi mumkin. Ko'rinishi o'zgarishi mumkin, maydalanishi mumkin. Bunda moddani tarkibi o'zgarmaydi, uni faqatgina shakli va ko'rinishi o'zgaradi. Bunday jarayonlarga fizik jarayonlar deb aytiladi. Kimyoviy jarayonda esa moddaning tarkibi o'zgaradi. Demak, kimyoviy jarayon. Moddaning tarkibi o'zgarishi bilan boradigan jarayon. Demak, modda tarkibi o'zgaradi deb yozib qo'yaman. Modda tarkibi o'zgarishi bilan boradigan jarayonlar bu kimyoviy jarayon hisoblanadi. Endi agregat holat o'zgarishi bu kimyoviy jarayon hisoblanmaydi. Fizik jarayon hisoblanadi. Ya'ni moddalarning fizik holati ichiga agregat holat kiradi. Agregat holatni o'zgarishi bu fizik jarayon hisoblanadi. Ya'ni mana bu holat yoki ko'rinishini o'zgarishi hisoblanadi. Kimyoviy jarayon esa bu moddani tarkibi o'zgarishi kerak. Ya'ni bitta moddadan boshqa bir modda xosa bo'lish kerak. Bunda kimyoviy jarayon sodir bo'ladi. Kimyoviy jarayon, ya'ni kimyoviy reaksiya deb aytiladi. Qanaqadir kimyoviy jarayon bo'lgan joyda o'sha kimyoviy jarayonga mos keladigan kimyoviy tenglama, ya'ni kimyoviy reaksiya tenglamasi bo'ladi. Kimyoviy jarayon sodir bo'lganini bilish mumkin bo'lgan 5 ta belgi bor va mana shu 5 ta belgi haqida hozir gaplashamiz. Birinchi belgi bu rang o'zgarishi hisoblanadi. Masalan, temir xlorid eritmasiga biz kaliy radonit qo'shadigan bo'lsak, tuzini
Bir de xosa bo'ladi. Kali xlorid va temir radonid. Reaksiyada mana bu hosil bo'ladigan temir radonid bu qizil rangli modda bo'ladi. Va ushbu qizil rangli moddamiz rang o'zgarishi mana bu eritmalarning rangi demak qizil rangli bo'lmaydi va yangi qizil rangli modda hosil bo'ladi. Biz rang o'zgarishidan bilishimiz mumkinki bu yerda yangi modda hosil bo'ldi va kimyoviy jarayon sodir bo'ldi. İkinci belgimiz demak, birinchi belgimiz bu rang hisoblandi. Rang o'zgarishi. İkinci belgimiz esa reaksiya natijasida gaz hosil bo'lishini misol qilishimiz mumkin. Masalan, aytaylik, ammoniy nitrat moddasiga natriy gidroksidini qo'shadigan bo'lsam, reaksiya natijasida hosil bo'ladi, demak, natriy nitrat, ammiak, gaz modda va suv. Reaksiya natijasida gaz modda ajralishi ham bu reaksiya borganligidan dalolat beradi va kimyoviy jarayon sodir bo'lganidan dalolat beradi. 3-chi belgimiz demak, cho'kma hosil bo'lishi. Masalan, kalsiy xlorid eritmasiga qo'shadigan bo'lsam, aytaylik, natriy karbonat moddasi. Natriy xlor tuzi hosil bo'ladi va kalsiy karbonat cho'kmaga tushadi. Cho'kma cho'kma hosil bo'lishi ham kimyoviy jarayon sodir bo'lganidan dalolat beradi. 4-chi belgimiz esa issiqlik ajralib chiqishi reaksiya natijasida masalan aytaylik sulfat kislota va natriy gidroksidi reaksiyaga kirishsa bu yerda hosil bo'ladiki natriy sulfat va suv. Neytrallanish reaksiyasi hisobiga reaksiya natijasida issiqlik ajralib chiqadi plus Q issiqlik chiqishidan biz bilishimiz mumkinki issiqlik chiqishidan reaksiya borganligini bilishimiz mumkin. 5-chi belgimiz esa reaksiya sodir bo'lganidan dalolat beradigan belgimiz bu yorug'lik chiqishi. Reaksiya natijasida yorug'lik ajralib chiqishi. Masalan, aytaylik, magniy kislorod bilan reaksiyaga kirishganda magniy oksidi hosil bo'ladi. Va reaksiya natijasida yorug'lik ajralib chiqadi. Yorug'lik ajralib chiqishidan ham biz bilishimiz mumkinki reaksiya sodir bo'lganini. Mana shu 5 ta demak belgi reaksiya sodir bo'lganidan dalolat beradi. Bugungi darsimizda o'rganishingiz kerak bo'lgan tushunchalar mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga darsimiz foydali va qiziqarli bo'ldi. Ushbu darslar Navoiydagi Lightboard studiyasida yozib olinyapti. Agarda ushbu texnologiyaga, ushbu dars o'tish metodiga qiziqadiganlar bo'lsa, videoni pastda opisaniyasida ushbu demak studiyani ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarini qoldiraman. Bemalol bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.